Baliq ushlaydigan zaxiramiz akalar. Naymandagi Do'dir qishlog'i degan joydagi ko'limiz yangi ochildi. Mana ochilgandan beri Xudo xohlasa natijalarimiz, baliq ovchilarimiz rosa zo'r qilib natijalarni berib turibdi. Har kuni 100 kilodan baliq to'yib beryapmiz. Tumalab video qiluvdim, bu tumalab video joylasa bo'lmaydi ekan. Shuning uchun mana bu video qilib qo'yyapman. Mana ovchilar o'tiribdi, ketishyapti, ketadiganlar. Nochka ham qo'yilyapti. Rahmat. Qaytdinglarmi? Mayli. Yaxshi boringlar. Xo'p, bo'pti, xo'p. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Mana ovchilarimiz ketishyapti уже. Hozir nochlar keladi. Hovuzimiz mana shunaqa bir chiroyli, sharoitlar o'ta go'zal. Ana baliqlarimiz ham irg'iyapti ana o'rtada. 10 nochga kelganlar o'tirishibdi. Nochda ham 40-50 ta odamimiz bor, Xudo xohlasa. Har kuni bo'lib turibdi, baliq to'yib beryapmiz. Kelaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 95lik 038 66 61, yana bittasi 88lik 751 60 00, ikkita nomerimiz. 88ligimiz 751 60 00.